pulim yo'q bechoraman deysizu lekin mana bunaqa joylarga kirib o'qatlanasiz. pulim yo'q deb aldadim pulim bor yaxshigina pulim bor sir bo'lmasa nima ish qilasiz sir bo'la qolsin siz meni yaqina bilmoqchisiz-a? men ham sizni yaqindan bilishim kerak bekorchiman hech joyda ishlamayman menga sirli odamlar yoqmaydi ishim haqida gapirishni istamagan bo'lardim deylik bir ikkita kiyim do'konlarim bor mana bor ekanku hayolimdagi har xil shubha gumonlarni chiqazib yubordingiz meni nima uchun sevasiz buni aytolmayman tushunmadim nimaga ayta olmaysiz tasvirlash men uchun qiyin seni ko'rdim sen haqingda o'ylay boshladim mana shunaqa biz gaplashgani keldikmi ovqatlanganimi gaplashib ovqatlangani ey bizga kimdir qarab borsin ey gapni boshqa joyga burmang ayting nima uchun chunki senga o'xshagan qizni oldin uchratmaganman a demak mendan ham yaxshi qiz uchratsangiz o'shani orqasidan <laughs> ketarkansiz yaxshi obbo yo'q senga o'xshaganini boshqa uchratmayman sen boshqachasan endi ovqatlanaylik qornim ochdi